Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Ushbu video Yevropaning eng kichik 10 ta davlati haqida. Ular juda ham kichik, lekin har biri o'zgacha ko'rkam. Marhamat, e'tiboringizga Yevropaning 10 ta eng kichik davlatlarini taqdim etamiz. 1. O'rinda Vatikan. Maydoni 0.44 kvadrat kilometr, ya'ni 44 gektar. Aslida devor bilan o'ralgan Vatikan anklavi davlat emas, ammo u Papa boshchiligidagi mustaqil shahar mamlakat maqomiga ega. Nima bo'lganida ham 900 kishilik aholisi bilan Vatikan maydoni jihatidan ham aholi soni jihatidan ham dunyoning eng kichik mustaqil mamlakati hisoblanadi. Aytgancha uning yarim maydonini bog' bilan qoplangan. Bundan tashqari Vatikanda Shvetsiya gvardiyasi vakili bilan rasmga tushish va Avliyo Petr bazalikasi bilan mahalliy muzeylarni ko'zdan kechirishni tavsiya etamiz. 2. O'rinda Monako maydoni 1.95 kvadrat kilometr. Monako bu yana bir mustaqil shahar mamlakat maqomiga ega kichik davlat. Bir tarafdan u Fransiya hududi bilan qurshab olingan, boshqa tarafdan esa dengiz bilan. Monako ko'p rekordlar sovrindori. Mamlakatda Yevropadagi eng yuqori aholi zichligi 1 kvadrat kilometrga 16403.6 kishi va dunyodagi eng kichik ishsizlik darajasi bo'lib, u 0% hisoblanadi. 3. O'rinda San Marino maydoni 61 kvadrat kilometr. San Marino Respublikasi dunyoning eng qadimgi mustaqil va o'zining konstitutsiyasiga ega bo'lgan mamlakatlardan biri bo'lib, u 301 yil 3-sentyabr kuni tashkil qilingan. Bu yerga bir kunlik sayohatni qo'shni davlat Italiyadan amalga oshirish mumkin. 4. O'rinda Liechtenstein maydoni 62 kvadrat kilometr. Avstriya va Shvetsariya o'rtasida siqilib qolgan kichkinagina Liechtenstein ham rekordlari bilan mashhur. Bu davlatning tashqi qarzdorligi dunyo bo'yicha eng kichkina. Alp tog'larida joylashganligi sababli bu yerda qishki sport o'yinlari bilan shug'ullanish uchun ajoyib imkoniyatlar mujassam. 5. O'rinda Malta maydoni 316 kvadrat kilometr. Malta respublikasi bir emas, naqd 3 orolda joylashgan. Malta, Gozo va Kamino. Ushbu davlat O'rta Yer dengizida joylashgan. Shu bois yozi juda ham issiq, qishi esa juda qulay. Sayyohlar bu yerda yaxshi vaqt o'tkazadilar. 6. O'rinda Andorra, maydoni 468 kvadrat kilometr. Andorra davlati Sharqiy Pireneya tog'liklarida joylashgan bo'lib, Ispaniya va Fransiya bilan chegaradoshdir. Turistlar bu yerga ko'p keladilar, biroq soliqlar kattaligi bois uzoq qololmaydilar. Bu davlat elektronika, alkogol va sigaretalar arzonligi bilan mashhur. 7. O'rinda Lyuksemburg, maydoni 2586 kvadrat kilometr. Lyuksemburg Buyuk Gersogligi Yevropa turistik obyektlariga kirmaydi, biroq afsonaviy qadimiy Vianden qasri bilan juda mashhur. Poytaxtning ko'hna shahar qismi ayniqsa diqqatga sazovordir. 8. O'rinda Kipr, maydoni 9251 kilometr kvadrat. Kiprning Aya Naha shahri diskotekalari turli kechalar o'tkazilishi bilan sayohatchilarni o'ziga jalb qiladi. Kiprda diving uchun ajoyib imkoniyatlar mavjud. 9. O'rinda Kosovo, maydoni 10887 kvadrat kilometr. 2008 yilda tashkil topgan Kosovo eng kichik va eng yosh davlatlardan biridir. Aholisining soni 2 million kishi bo'lgan bu davlat ham turistlarni lol qoldiradi. Bu yerda Brezovica kurorti joylashgan. Tog'lari esa chang'i uchish uchun ajoyib joydir. 10. O'rinda Chernogoriya, maydoni 13812 kvadrat kilometr. Bu kichik davlatning ham ko'ngilochar joylari ko'p. Manzarali sohillari, baliq ovi bilan mashhur qishloqlari, plyajlar va kurortlar diqqatga sazovordir. Tog'li manzarasi ayniqsa go'zaldir. Zich o'rmonlar orasidagi ko'l va daryolar, qorli tog' balandliklaridagi chang'i uchish joylari va hokazo. Kolashin Chernogoriyaning eng yaxshi kurortlaridan biridir. Agar videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang va kanalimizga albatta obuna bo'ling.